Ay yaxshimisizlar do'stlar. Bugun biz birlikda chashdek chugulib turadigan yuta bilan o'xshagan bir taxsay tayyorlashni o'rganamiz. Bu xil usulda yuta tayyorlashni o'rganib olsanglar, uyingizdagilar maqtab turib yeydi. Eng avval biz o'zimizning ehtiyojiga qarab muvofiq uni yog'andan keyin az miqdorda tuz, pagi suvda qo'yib, ilmon suvda xamirni pujpab tayyor qilib olamiz. Xamirimiz videoda ko'rsatilgandek mush holatga kelgandan keyin ambalgilib xamirimizga toz bir ishlaymiz. Xamirimizga qancha ishlagansiri yuta shuncha o'xshaydi. Do'stlar, xamirimiz mush videodagidek bundoq silliq holatga kelgach ishlab olgandan keyin xamirimizni yo'g'ab, yarim soat atrofida tindirib qo'yamiz. Xamirimiz tayyor bo'lguncha aralixda biz xamirimizni surkaydiganga aralashma may tayyor qilib olamiz, ya'ni ko'ydagan quyruq may bilan suv mayini aralashtirib tayyor qilib olsak bo'ladi. Xamirimiz videoda ko'rsatilgandek azroq o'ylagandan keyinla xamirimizni mushta ikkiga bo'lib, buni nipizlitishga boshlaymiz. Bu vaqtda biz ko'paytdan tayyor qilib olgan mushu suv mayini surkash orqali nipizlitib qo'yamiz. Ko'rib mushagich kipsizlar do'stlar, meni qo'shmagan do'stlarim, meni qo'shilishni unutmanglar. Buningdan keyingi mazmunlar taxmin sarxil. Agar mazmunimni yoqtirgan bo'lsanglar, yurak bezib, inkas rayno gul yo'llagach, saqlab olishni unutmanglar. Izdiga vaqtida topolmay qolsizlar. Mana ko'rganinglardek, har bir xamirimizni nipizlatgan vaqtimizda bir yog' surkab qo'yamiz do'stlar. Mana shunda xamirimiz bir oxir nipizlitib olgandan keyin, qulimizni elib videoda ko'rsatilgandek yo'g'ashga boshlaymiz. Azroq yo'g'ab bo'lgandan keyin uni bir uzib qo'yib qo'yamiz, yana azroq yo'g'ab bo'lgandan keyin bir uzib qo'yib qo'yamiz. Mana mush holatda tayyor qilib olsak bo'ladi. Yo'g'ab tayyor qilib olgan xamirimizni videoda ko'rsatilgandek bir qo'limizda ostini, bir qo'limiz ustini tutib turib, ustidan asta qartib mushnaq serib tayyor qilib olamiz. Tayyor qilib olgan yutani qasqonga silib 20 minut atrofida o'rdutib qo'ysak bo'ladi. Bu aralixda o'zimiz yaxshi ko'rgan chaylarni tayyor qilib olsak bo'ladi. Men bu aralixda mushu tuxum bilan duya bilan bir say qo'rdim. Avval o'zimizning ehtiyojiga qarab bir nechta tuxumni pishirib olib olamiz. Andin qizimizga muvofiq miqdorda moy qo'yib, piyozni silib, piyozni bir shib qo'rib olgandan keyin tayyorlab olgan shoxolni silib, shoxolni izilgich azroq qo'rib olamiz. Andin muvofiq miqdorda tuz qo'yib, buning tepiga tayyorlab olgan duyani silib, duyani azroq qo'rib olgandan keyin buning azroq shunchu, azroq jang yo'q qo'yib, bularni ishga aralashtirib olamiz. Andin tayyorlab olgan jusayni va qizil ko'klaza va samsaqlarimizni silib, bularni azroq aralashtirib olgandan keyin muvofiq miqdorda azroq suv qo'yib, buni azroq bir qo'rib olamiz. Andin tayyorlab olgan tuxumimizni silib, bir 2 minut atrofida qo'rib olgandan keyin muvofiq miqdorda ochiq suv qo'yib, tuz damini tashab, taxsimizga usib olsaqli bo'ldi. Bu aralixda mana yutarimizni tayyor bo'pti. Sizlarni o'rganib oldinglarmi? Agar tushunmagan yeringlar bo'lsa, inkas rayoniga so'z qoldirsanglar bo'ldi. Yana qanday tomoqlarni aytganlar bor? Inkas rayoniga qoldirib qo'yinglar. Keyingi sonda ko'rishaylik. Xayr bo'lsin.